Мамлекетимиз рахбары 2017-2021 йилларда Ўзбекистон Республикасини ривожландиришнинг 5 та устувор йўналиши бўйича ҳаракатлар стратегиясини ёшларни қўллаб-қувватлаш ва аҳоли саломатлигини мустаҳкамлаш йилида амалга оширишга оид давлат дастури тўғрисидаги фармонга имзо чекди. Хўш, йил номига монанд давлат дастуридан қандай устувор вазифалар ўрин олган? Уларнинг ижросига кимлар масъул этиб тайинланади? Жори йил соҳалар ва йўналишларда қандай ўзгаришлар бўлади? Hozirgi sharhimiz shu haqda. Bilasizmi, Odilbek, demokratiyaning asosiy shartlaridan biri bu fuqarolarning jamiyat uchun muhim hujjatlar qabul qilishda ishtirok etishi bilan bog'liq. Albatta, ana shunda xalqning xohish istaklari davlat boshqaruvidan tortib chiqarilayotgan qonunlar va boshqa hujjatlarda aks etadi. So'nggi yillarda ushbu konstitutsiyaviy tamoyilni amalda ta'minlash bo'yicha bir qator ishlar bajarilyapti. Buni xalqaro jamoatchilik ham alohida e'tirof etmoqda. Ўзбекистон Республикаси Президентининг 2017-2021 йилларда Ўзбекистон Республикасини ривожландиришнинг 5 та устувор йўналиши бўйича ҳаракатлар стратегиясини ёшларни қўллаб-қувватлаш ва аҳоли саломатлигини мустаҳкамлаш йилида амалга оширишга оид давлат дастури тўғрисидаги фармони ҳам бунинг ёрқин мисолидир. Фармон лойиҳаси 2021.strategy.uz, jamoatchilik.uz ва regulation.gov.uz веб-порталлари, оммавий ахборот воситалари ва ijtimoiy tarmoqlar orqali aholi va keng jamoatchilik muhokamasidan o'tkazildi. Jamoatchilik tomonidan eng ko'p qaysi bandlar muhokama qilindi? Eng ko'p qaysi bandlarni takomillashtirishga oid fikrlar bildirildi? Shu nuqtai nazardan mana biz buni alohida tahlil qildik va muhokamalar jarayonida ko'rdikki, birinchi yo'nalishda prezident hujjatlari va topshiriqlari ijrosini nazorat qilishning yangi tizimini yo'lga qo'yishga oid hozirgi davlat dasturidagi 8-band, davlat boshqaruv organlari faoliyatini tubdan takomillashtirishga oid 4-band, mana eng ko'p aholimiz tomonidan fikr mulohazalar bildirilgan. Ya'ni bu jarayonda aholimiz davlat boshqaruvi, jamiyatni boshqaruviga befarq emasligini, bu jarayonda faolligi ortib borayotganligini mana shu sonlarning o'zida ko'rishimiz mumkin. Ijtimoiy sohada bo'lgan muhokamalarning natijalari mana 1000dan ortiq takliflar aynan ijtimoiy sohada kelib tushganligini ko'rishimiz mumkin. Undan tashqari mazkur jamoatchilik muhokamalarini o'tkazish jarayonida ko'rdikki, ommaviy axborot vositalarida faollar, ekspertlar tomonidan ko'rib turibmizki, turli xildagi o'sha maqolalar, infografikalar, videoroliklar bu yerda taqdim qilinganligini, undan tashqari bu jarayonda ommaviy axborot vositalari ham faol ishtirok etganligini ham alohida ta'kidlashimiz lozimdir. Aynan mana shu takliflardan kelib chiqib, loyiha takomillashtirildi va 50ga yaqin konseptual, 100dan ortiq mana shu aniqlashtiruvchi tahririy o'zgartirishlar davlat dasturida o'zini aksini topdi. Farmon bilan 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasini yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yilida amalga oshirishga oid davlat dasturi tasdiqlandi. Alohida ta'kidlab o'tish kerakki, farmon va u bilan tasdiqlangan davlat dasturidagi chora-tadbirlarning aksariyati oxirgi yillarda xalq bilan muloqotlar davomida aniqlangan va davlatimiz rahbarining shu yil parlamentga va xalqimizga murojaatnomasida ko'tarilgan masalalarning aniq yechimiga qaratilgan. Endi dasturda belgilangan muhim vazifalar, joriy yilda aholi hayotida ro'y beradigan muhim yangiliklarga to'xtalamiz. Dastlab, iqtisodiyotimizning tayanchi bo'lgan tadbirkorlik faoliyatiga oid yangiliklar haqida. Farmon bilan koronavirus pandemiyasi davomida tadbirkorlarga berilgan bir qator imtiyozlarning amal qilish muddati 2021 yilning 31 dekabrga qadar uzaytiriladi. Xususan turizm, transport va umumiy ovqatlanish sohalarida 20 mingta tadbirkorlik subyektining yer va mol-mulk solig'i bo'yicha 2020 yil yakuniga qadar kechiktirilgan 400 milliard so'mning qaytarishi, mol-mulk va yer solig'i bo'yicha penalar hisoblanishini to'xtatib turish va 2020 yil 31 dekabr holatiga qoldiqda turgan mol-mulk solig'i va yer solig'ini foizsiz kechiktirish, bo'lib-bo'lib to'lash, soliqlar va boshqa majburiy to'lovlarni o'z vaqtida to'lab kelayotgan kichik tadbirkorlik subyektlarida soliq auditining o'tkazilishiga moratoriy kabilar ana shular jumlasiga kiradi. Birgina mol-mulk va yer solig'i bo'yicha penalar hisoblanishini to'xtatib turish va soliq qarzini majburiy undirishni to'xtatib turilishi natijasida 2021 yilda 2718 ta tadbirkorlik subyektlariga 80 milliard so'mlik imtiyozlar beriladi.
Jamoatchilik e'tiborida turgan muhim masalalardan biri oliy ta'lim tizimida ham qator o'zgarishlar bo'lishi belgilangan. E'tiborlisi ularning aksariyati yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ijtimoiy muhofazaga muhtoj talabalarning himoyasi. Bu borada adolat tamoyilini ta'minlash bilan bog'liq. Masalan, oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlarida eng yuqori ball to'plagan 200 nafar yoshlar uchun O'zbekiston Respublikasi prezidentining granti joriy etiladi. Oliy ta'limga ajratiladigan davlat grantlarining 25% hamda ijtimoiy oila farzandlar bo'lgan xotin-qizlar uchun davlat grantining 2 baravarga oshirilishi. 2 va undan ortiq farzandi oliy ta'lim muassasasida shartnoma asosida o'qiyotgan oilalarga ta'lim krediti berish va kreditni o'qishni tugatganidan so'ng qaytarish amaliyotining yo'lga qo'yilishi hamda shu kabi ko'plab yangiliklar xalqimizning ayni ko'ngildagi gaplar bo'ldi. Akademik ta'tilga chiqqan yoshlarimizni o'qishini uzluksizligini, ya'ni sirtqi ta'lim shaklida hamda masofaviy ta'lim shaklida o'qishlariga mana imkon berilyapti. Magistratura va doktorantura bosqichida o'qiyotgan yoshlarimizni xorijda o'qishi uchun grantlarni sonini 5 baravarga mana oshirilyapti. Mana bularni hammasi ko'rsatyaptiki, barcha ishlar mana shu kelajagimiz yoshlarimizga qaratilganligidan dalolat beryapti. Mamlakatda aynan kadrlar siyosatiga e'tibor qanchalik kuchayotganligi, o'sha yoshlarimiz albatta ta'lim olishi qanchalik muhim ekanligi va o'z o'rnida mana aytilgandek, mehnat bozoriga yanada ko'proq raqobatbardosh bitta kadrlar jalb qilinishi va ayniqsa bu jarayonda hozirda xotin-qizlarga berilayotgan imkoniyatlar kengayotganligi, xotin-qizlar masalasida mana gender siyosatini inobatga olib turib amaliy ishlar mana bajarilayotganligidan dalolat beradi. Nogironligi bo'lgan shaxslarni qo'llab-quvvatlash, ularga har tomonlama ko'mak berish davlatimiz siyosatining asosiy prinsiplaridan sanaladi. Bu joriy yil davlat dasturida ham o'z aksini topgan. Nogironligi bo'lgan shaxslarni protez ortopediya mahsulotlari hamda reabilitatsiya texnik vositalari bilan ta'minotini umuman yangi tizimga, zamonaviy sertifikat berish tizimiga o'tkazish topshirig'i berilyapti. Bu nimani bildiradi? Nogironligi bo'lgan shaxslar o'zlari xohlagan mahsulotni olish uchun o'zlari tanlagan korxonaga buyurtma berib, shu mahsulotni olish huquqiga ega bo'ladi. Shu bilan birga, nogironlikda og'ir kechayotgan, nogironlik prognozlari noxush bo'lgan hollarda nogironlikka o'tayotgan fuqarolarimizni qiynamasdan, ularni byurokratik chiqiriqlarsiz bir vaqtning o'zida nogironlik guruhini belgilash va uni muddatsiz belgilash ko'zda tutilyapti. Qodirbek, bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimiz orasida pensionerlar va pensiyaga chiqish arafasida bo'lganlar biz uchun qanday yangiliklar bor ekan deb turishgan bo'lsa kerak. Albatta, davlat dasturida ular uchun alohida yangiliklar taqdim qilingan. Xususan, mamlakatimiz tarixida ilk bor pensiya amnistiyasi qo'llanilmoqda. Uning doirasida pensiya va nafaqa oluvchilar ortiqcha to'langan. E'tibor qiling, 2021-yilning 1-fevral holatiga 11 milliard 800 million so'm miqdordagi pul mablag'lari hisobdan chiqariladi. Shuningdek, ishlovchi fuqarolar tomonidan ularning ishlamaydigan turmush o'rtoqlari kelgusida pensiya ta'minotiga ega bo'lishlari uchun o'z daromadlaridan ixtiyoriy ravishda har oyda ijtimoiy soliq to'lash huquqi beriladi. Yana bir qulaylik sifatida bugungi kunda fuqarolarimizni ish staji va ish haqqi to'g'risidagi ma'lumotlarni aynan elektron bazasi yuritilmagan 2005-yilgacha bo'lgan davri fuqarolarning mehnat daftarchalaridagi yozuvlarga asosan ish stajiga qabul qilinishi joriy etiladi. Ushbu qulaylik fuqarolardan arxiv, korxona va boshqa vazirlik idoralaridan ish staji va ish haqqiga bog'liq bo'lgan hujjatlarni talab qilinishi bekor qiladi. Yurgan daryo o'tirgan bo'yra degan gap bor. Haqiqatan yurgan sayru sayohat qilgan odamning ko'ngli ham, dunyoqarashi ham kengayadi. Biroq afsuski, pandemiya sabab mamlakatimizda ham turizm imkoniyatlari biroz cheklanib qolgan edi. Davlat dasturidan bu sohani qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari ham o'rin oldi. Jumladan 2021 yil 1 martdan 2022 yil 1 iyunga qadar ichki turizmni ommalashtirish doirasida O'zbekiston bo'ylab sayohat qilish xarajatlarining bir qismini qaytarish mexanizmi joriy qilinadi. Bunda aviatashuvchilarga ichki turizm yo'nalishlaridagi aviaqatnovlarda aviachipta narxining 25% tur operator va tur agentlarga O'zbekiston Respublikasida doimiy yashovchi fuqarolar va fuqaroligi bo'lmagan shaxslar uchun tashkil etilgan turlar yuzasidan avia va temir yo'l chiptalari narxining 15% hamda mehmonxona xizmatlari narxining 10% nazarda tutiladi. Bu holatda xarajatlarning bir qismi sayohat amalga oshirilgan hududlarda kamida bir kecha tunab qolish sharti bilan qaytariladi.
Республикада ichki turizmni rivojlantirish uchun muhim omillardan biri sifatida transport aloqalarini ta'minlash, eng yirik shaharlar va turistik markazlarga tezlik kelib ketish imkoniyatini beradigan o'zaro bog'langan transport tarmog'ini yaratish belgilangan. Mazkur mexanizmning joriy etilishi natijasida turoperator va turagentlar tomonidan shakllantirilgan sayohat paketlari narxining 50%gacha kamaytirilishi, ko'rsatiladigan xizmatlar sifatining yanada oshirilishiga imkoniyat yaratadi. Davlat dasturi bilan belgilangan subsidiyalar hozirgi kundagi pandemiya vaqtida turoperatorlarni ancha jonlantirishga yordam beradi. Xalqimiz uchun eng birinchi navbatda sayohat qilish tannarxini pasaytiradi. Ikkinchisi turoperatorlar uchun ishlash imkoniyatini beradi. Ichki turizmni rivojlantirish uchun juda ham yaxshi imkoniyat bo'ldi. Mana bugungi kunda amalga oshirilgan Farg'ona Urganch reysi yaxshi bo'lardi. Masalan, Namangan, Buxoro, Andijon, Samarqand bo'lsa turizm uchun rejalashtirishga oson bo'lardi. Masalan, Farg'onadan bitta guruhni olganingizda, ular deylik Farg'onadan Urganchga uchib borib, Xivani ko'rib, u yerdan Buxoroga kelib, Buxoroni ko'rib, Buxorodan Namanganga qaytib kelsa, ikkala tarafdagi turoperatorlar uchun ham ishlash imkoniyati kengroq bo'lardi. Farmonga muvofiq 2021 yil 1-iyuldan boshlab bojxona rasmiylashtiruvi jarayonlarini masofaviy boshqarish tizimi joriy etilib, masofaviy elektron deklaratsiyalash bojxona postlari sinov tariqasida bosqichma-bosqich tashkil etiladi. Agar ahamiyat beradigan bo'lsak, aksariyat tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona postlarida shu kecha kunduzda boradigan bo'lsak, tadbirkorlarni deyarli uchratmaymiz. Ya'ni ular o'zini idorasidan, o'zini ofisidan chiqmasdan turib bojxona deklaratsiyasini va unga ilova qilinadigan zaruriy hujjatlarni, demak, o'zlarining idoralaridan chiqmasdan turib onlayn ravishda taqdim etib kelishmoqda. Bunda ayniqsa yagona darcha, xavfni boshqarish kabi axborot tizimlari juda katta qo'l kelmoqda va shu nuqtai nazardan endilikda mana bojxona postlarini yangi bir turi masofaviy elektron deklaratsiyalash bojxona postlari, demak, bosqichma-bosqich ravishda amaliyotga joriy qilinadi. Davlat dasturi va prezident farmonida hududlarni rivojlantirishga ham alohida e'tibor qaratilgan. Jumladan joriy yildan boshlab tajriba tariqasida har bir hududda bittadan tuman va shahar byudjetini shakllantirishda xarajatlarning kamida 5%ini bevosita aholining fikr-mulohazalarini inobatga olgan holda mahalladagi muammolarni hal etishga yo'naltirish tartibi joriy etiladi. Bunda yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash masalalariga alohida e'tibor qaratiladi. Davlat dasturi muhokamasida o'z fikrlarim, o'z ilmiy izlanishlarim, qiziqishlarim doirasida o'z takliflarimni berdim. Xususan hududlarni kompleks iqtisodiy rivojlantirish va ularni rivojlanish darajasini baholash va monitoringini o'tkazish bo'yicha o'z takliflarimni berdim. Bunda asosiy ajratib ko'rsatish mumkin bo'lgan jihat hududlarning sanoat salohiyati indeksi va ularning iqtisodiy xavfsizlik darajasi indeksini ko'rsatkichini yaratishni taklif berdim. Bevosita bu orqali biz o'sha hududlarning har bitta sanoat elementini rivojlanish darajasini o'rganish va respublika miqyosida ularning o'rnini bilib borish uchun asos sifatida ko'rsatmoqdamiz bu ko'rsatkichni. Bundan tashqari ikkinchi ko'rsatkichimiz iqtisodiy xavfsizlik darajasi indeksi bo'lib, bu xususan o'tgan yilgi pandemiya sharoitlari ham kelib chiqqan holda O'zbekiston hududlarida iqtisodiy xavfsizlik darajasi qanday, ularning holatini o'rganish va qanday kamchiliklar bo'lsa, ularni bartaraf etib, aniqlashtirish va kelajakda bularni tizimli aniqlab borish va kamchiliklarni bartaraf etishga qaratilgan. Shuningdek, 2021 yil 1-iyulga qadar mahalliy davlat hokimiyati organlari tomonidan qarorlarni faqatgina maxsus e-qaror elektron tizimi orqali tayyorlab, qabul qilish amaliyoti yo'lga qo'yiladi. Bundan tashqari, fuqarolarning doimiy vaqtincha ro'yxatdan o'tgan joydan qat'iy nazar, davlat xizmatlaridan foydalanish ko'lamini kengaytirish, davlat organlari va tashkilotlar o'rtasida qog'oz ko'rinishda hujjat taqdim etish amaliyotiga chek qo'yish doimiy diqqat markazida bo'ladi. 2019 yilda qo'yilgan davlat dasturida ham takliflarimiz inobatga olingan edi. Mana 2021 yilda davlat dasturida ham takliflarni fuqaro sifatida, oddiy fuqaro sifatida shu internetda, platformada qo'yish fikrini, mulohazani bildirish imkoniyatiga ega bo'lyapmiz. Aholiga davlat xizmatini sifatini oshirish masalasi yuzasidan davlat xizmatlari agentligini aytaylik faoliyatini mahallabay tashkil etish va uni mahallabay muvofiqlashtirish yuzasidan taklif fikr mulohazalar berildi. O'zbekistonda mana shu oddiy mutaxassislarni yoki fuqarolarni fikr mulohazalarini inobatga olgan holatda davlat dasturlarini shakllantirilishi albatta mana shu xavfsizligini yoki quyi pog'onada
mahalla tizimida mexanizmlarni kuchaytirish uchun xizmat qiladi deb o'ylaymiz. Farmon bilan tasdiqlangan davlat dasturining ijrosi ko'pchilik yurtdoshlarimizga O'zbekiston Respublikasining fuqarosi degan sharafli nomni taqdim etadi. Ya'ni mamlakatimizga 2005 yil 1 yanvarga qadar kelib, doimiy yashayotgan, shuningdek mamlakatimizda 15 yil davomida doimiy yashab turgan fuqaroligi bo'lmagan shaxslar istak bildirgan taqdirda ularni O'zbekiston fuqarosi deb tan olish tartibi joriy qilinadi. Buning natijasida 20 mingdan ortiq doimiy yashayotgan fuqaroligi bo'lmagan shaxslarni O'zbekiston Respublikasi fuqarosi sifatida tan olish mumkin bo'ladi. Respublikamiz hududiga doimiy yashayotgan fuqaro bo'lmagan shaxslarni 1.5 mingdan ortig'iga 15 yil bo'lishini inobatga oladigan bo'lsak, ushbu shaxslarda ham O'zbekiston Respublikasi fuqarosi sifatida tan olish uchun asos yaratilgan hisoblanadi. Bu bilan ular konstitutsiyamizda belgilab qo'yilgan bir qator huquqlardan foydalanish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Ya'ni siyosiy huquqlar, saylash, saylanish huquqlaridan foydalanish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Davlat dasturi, endi taklifim shundan iborat bo'ldiki, 2005 yilgacha O'zbekistonga kelgan fuqarolar yashash guvohnomasi bilan emas, balki kelib yashayotgan chet el fuqaroligini qabul qilmagan fuqarolarga degan jumla bilan o'zgartirish. Sababi 2005 yildan oldin ham kelib, lekin o'sha ma'lum bir sabablarga ko'ra yoki huquqiy savodxonlik yetishmasligi natijasida yashash guvohnomasi olmasdan yashab yurgan vatandoshlar fuqaroligi olishi masalasi noaniqligicha qolayotgan va bu taklifda amalga oshgani meni juda xursand qildi. Demak, ko'pchilik insonlar taqdirini bu loyiha qamrab oladi desak mubolag'a bo'lmaydi. Bilasizmi, farmonning 24-bandi e'tiborimni tortdi. Ochig'i bundan xursand ham bo'ldim. Menga ham bu o'zgarish ma'qul keldi. Sababi unda belgilangan chora-tadbirlar shaxsiy avtomobil va transport egalarining bir qator muammolarini bartaraf etishga qaratilgan. Albatta, bundan ular xursand bo'lishi tabiiy. 2021 yil 1 iyunga qadar mamlakatimizda fuqarolarning doimiy yashash joyidan qat'iy nazar avtomoto transport vositalarini davlat ro'yxatidan o'tkazish va ularga davlat raqami belgilarini berish amaliyoti yo'lga qo'yiladi. Haydovchilik guvohnomasini olishga talabgorlardan imtihon olish jarayonini jamoatchilik tomonidan, shu jumladan internet jahon axborot tarmog'i orqali kuzatish imkoni yaratiladi. Ushbu tizim yagona platformaga elektron tartibda ulanadi. Transportsiyasi texnik ko'rikdan o'tgan zahoti respublikamizning barcha hududlarida, demak, yo'l patrul xizmati inspektorlarida foydalanayotgan planshetlarda ham ko'rish imkoniyati yaratiladi. Yaratilayotgan imkoniyatlardan yana biri, misol tariqasida aytishimiz mumkinki, Farg'ona viloyatida yashovchi fuqaromiz Samarqand viloyatida o'z faoliyatini davom ettirayotgan bo'lsa, Samarqand viloyatining o'zida transportsiyasini ro'yxatga qo'yish hamda milliy haydovchilik guvohnomasini olish yoki yo'qolgan haydovchilik guvohnomalarini o'rniga yangisini olish tartibi belgilanmoqda. Muhim yangiliklardan yana biri farmon bilan respublika hududida davlat o'rmon fondiga kirmaydigan daraxt va butalarning qimmatbaho navlari kesilishiga joriy etilgan moratoriy muddati 2021 yil 31 dekabrga qadar uzaytirildi. Ushbu davrda har bir kesilgan daraxt o'rniga qimmatligi jihatdan kesilgan daraxtdan kam bo'lmagan hamda 2 yil muddati bilan uni parvarish sharti bilan bundan tashqari noqonuniy kesilgan taqdirda har bir kesilgan daraxt yoki buta o'rniga 100 tupdan ko'chat ekib berish majburiyati kiritilgan. Hamda 3 yil davomida uni parvarish qilish majburiyati yuklangan. Sharhimiz avvalida ta'kidlab o'tganimizdek, davlat dasturi yurtdoshlarimizning qizg'in muhokamalari, bugungi kunning dardu tashvishlarini aks ettiradigan fikr mulohazalari asosida pishiq puxta holga keltirildi. Mahalla, ya'ni o'zini-o'zi boshqarish organlarida bugungi kunda faoliyat yuritayotgan xodimlarni malakasini oshirish xususida quyidagi taklifimni bayon etdim. Bugungi kunda hammamizga sir emaski, internet tarmoqlari shiddat darajada rivojlanib bormoqda. Shu sababli o'z ustida ishlash istagi bo'lgan har bir xodim shu internet tarmoqlari orqali o'ziga kerakli bo'lgan bilim ko'nikmasini olish imkoniyati mavjud. Bu orqali esa har bir mahalla xodimini esa ish joyidan ajramagan holatda faoliyat yuritishi. Bu bilan esa davlat byudjeti iqtisod qilinishiga olib kelinishini ma'lum qilgan. Mening shaxsiyat sifatidagi fikrim shundaki, davlat dasturidagi muhim bandlardan biri poytaxtimiz Toshkentning 12 darvozasini joyini aniqlab, ularni qayta tiklash haqidagi vazifadir. 12 darvozaning 12 xil nomi bor. Mana shu nomlarning har birida tarix yashiringan. Mana shu nomlar Qiyot, Turk, O'zbek, Taxtapul, Qorasoy
сарой, чойтой ва бошқалар. Мана шу ҳар бир номларга қараб, халқимиз, ёшларимиз ўзи яшайдиган ҳудудда, Тошкентда, яъни вилоятдан келган меҳмонларимиз она пойтахтимизнинг чинакам таърихини гувоҳи бўладилар ва бизда қадимги Тошкентни ва ҳозирги Тошкентни солиштириш имкони бўлади. Давлат дастурининг 35-банди, яъни коррупсияга қарши кураш тизимини яна такомиллаштириш банди бўйича таклифимни бердим. Таклифим шундан иборат эди: коррупцион ҳолатларни аниқлашдаги ўрганишларни натижасини кинг оммага эълон қилиш. Ушбу таклиф барча соҳаларда коррупцион ҳолатларни олдини олишга ёрдам беради. Шу ўринда яна бир маълумот. Президент фармони ва давлат дастури билан режалаштирилаётган тадбирларни молиялаштиришга умумий қиймати 29.4 триллион сом ва 2.6 миллиард АКШ доллари миқдордаги маблағ ажратилади. Бу эса 2021-йилда ҳам барча куч ва воситалар, ресурслар мамлакат тараққиёти, халқ фаровонлигини ошириш, ёшларни қўллаб-қувватлашга юналтирилишини англатади. Мутахассисларнинг, юрдошларимизнинг фикрларидан англаганингиздек, давлатимиз раҳбарининг фармони ва у билан тасдиқланган йил дастурини чинакам маънода халқчил ҳужжат дейишга тўла асослар бор. Албатта, ҳужжатнинг мазмуни моҳиятини халқни рози қилиш давлат идораларининг халққа хизмат қилиш деган ғоя ташкил этади.